No'mon tog'a, chidolmayman, No'mon tog'a, chidolmayman. O'g'lingizni birinchi o'rinda sog'lig'i haqida aytmoqchiman. Men oshnasi bo'lib turib, ketini ochaman hozir, qarab turing. Birinchi o'rinda ichyapti. Yo'q, Ikkinchi o'rinda chekyapti. Voy, tavba qildim. Uchinchi o'rinda nos tortib три в одном qilyapti. Voy, onang deyman. Hali sen shunaqa ishlar qilyapsan, buyog'iga ketolma. To'xta. Dada, men ichkariga kirib turay. Shoshma, og'ayning kelyapti. Assalomu alaykum, tog'a. Assalomu alaykum, tog'a, bitta gapni aytaman deyapman. Tilim sepidan chiqib ketay deyapti. Ayt, o'g'lim. Yangi yil kuni o'g'lingiz fonus uchirgan, birovni tomiga tushib yonib ketgan. Hozir K5da yig'lab o'tib ketdi bechora. Voy, onang deyman. O'g'lingiz telefonini olib bersangiz, men o'g'lingizni qanaqa behayoligini isbotlab bermasam, Telefonni olib kel. Telefon, telefon, mana telefon. Google tarixiga kiramiz, mo'ni qarang. Mo'ni qarang. Adib Brothersning qisqa hikoyalarini ko'ramiz. Nima edi bu? Voy, onang deyman. Shunaqa ishlar qilib yuribsanmi? Sen qo'yog'ini kaltayishi sababi.